Yaxshi keldingizmi, adasi? Доставка ni olib keldingizmi? Nima bu? Kechqurun kiyib ko'rsataman. Hozir sizlarga nimalar заказ qilganimni ko'rsataman. Birinchisi. Doim mendan shunaqa prank uchun narsalarni qayerdan olasiz deb so'raysizlar, o'rtoqlar. Men bir-bir ilovasidan olaman. Bir-bir ilovasida sizlar hech kimda yo'q narsalarni topsanglar bo'ladi arzongina narxda. Hattoki o'zinglarni uyinglarni to'ldirib bekor yotgan narsalarni sotib olsanglar ham bo'ladi. E'lon berishinglar ham tekin. Kiyib ko'ramiz endi, ketdik. Adasi, ko'rishga tayyormisiz? Ha? Qani? Sen molga o'xshagan yangidan olib keldingmi maskalarni? Qanday kiyimim yarashibdimi? Endi haqiqiy kiyim. Yo'q, qanaqa kiyim deb o'ylagandingiz, a? Sen enangni olib kelding. Meni qutqaringlar, jon o'rtoqlar. He, bundaymi daligi? Qutqaringlar meni.